Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Bugun 2022 yil 5-dekabr kuni video qilyapmiz. Bu qo'ylarni 5-noyabr kuni 3 million 500 ming so'mga olib kelib, boqishni boshlagan edik, videolarini shu kanalimizga qo'ygan edik. Endi mana oradan bir oy o'tib, qanchalik bular o'zgardi, shuni bir video qilib ko'rsatish maqsadida bu videoni qilyapmiz. Xo'p do'stlar, bu qo'ylarimiz bunisi 40 kilo chiqqan edi. Eslagan bo'lsanglar, bunisi 36 kilo chiqqan edi. Bular tish buzgan, shu Magic o'zimizni jaydari qo'ylari edi bular. Bir kichkinalaridan ham boqib ko'raylik deb, qanaqa effekt beradi ekan deb buni bir sinash uchun boqyapmiz. Bular ozgina ovqat yeyapti. Shu ikkalasi bitta katta qo'chqorning ovqatini yeydi. Shuning uchun bular bir 5 kilodan semirib qolsa ham bizga yutuq hisoblanaveradi. Lekin unchalik qo'shdimi, qo'shmadimi bilmadik. Endi hozir tortib ko'ramiz. Bunisi bir marta bo'kib qoldi. Sababi bu tezroq yeydi ekan. Bunisi sal chimsaroq. Shuning uchun bunisi to'ymay qolyapti. Bunisi oshiqcha yeb olib bo'kib qolyapti. Endi bularga bug'doy bilan makkani pishirib berayotgan edik. Endi hozir o'zimizda makka serobroq bo'lib qoldi, arzonroq oldik. Endi keyingi oydan faqat makkani o'zini pishirib berib ko'ramiz bularga. Narigi joyimizdagilarga shunday bug'doy bilan makkani aralashtirib oxirigacha boqamiz. Bularni bir oy bug'doy bilan makkani qo'shib berdik. Endi makkani o'zini beramiz. Qaysi yem arzon tushsa shunda shuni berib semirtirsak yaxshi bo'ladi. Hop. Otlari moshpalay yeyapti. Moshpalayni haligi duru deb qo'yamiz. Mana aytdi. Hozir ko'rsataman. Juda ham yaxshi ko'rib yeydi uni ham. Jinni olib berib ko'ramiz. Yeyishini ko'rasizlar. Hop. Hozir tortib bo'lmasa sizlarga ko'rsatamiz. Murod aka, manoni tortaylik bo'lmasa. Avval narigindan boshlaymiz. Bunisi oldin 40 kilo chiqqan edi do'stlar. Hozir tarozini o'rnatib olaylik. Tarozi o'rnadi, yaxshi. Hop, chiqsangiz tara qilib olamiz. Tarani bosib qo'ying. Hop, endi shuni ushlab chiqing-chi. Shundan boshlaylik-chi. Nariga. Xo'p, do'stlar, bunisi 5-noyabrda tortganimizda 40 kilo chiqqan. 40 kilo. Qo'shilibdi Murod aka. Sezilyaptimi sal? Sezilyapti. Qani, bismillahirrohmanirrohim. 46, 47. Demak, 46 kiloyu 500. 6,5 kilo qo'shilibdi xullas do'stlar. Yaxshi, zo'r. Biz 5 kilo qo'shilsa ham mayli deyotgan edik. Bu bir marta bo'kib ham qoldi bu qo'yimiz. Nafsi yomonligidan. Bunisi to'ymadi. Ashi narigi buni rizqini yeb bo'kaverib. Bu to'ymadi. Endi hozir o'rtasidan bo'lib qo'yamiz. Keyingi oyda alohida qilib ko'ramiz. Bu 36 kilo chiqqan edi. Hop, 38,5. 2,5 kilo qo'shilibdi bunga. Shuning uchun mana to'ymagani uchun 2,5 kilo, narigisiga 6,5 kilo. Ikkosi ham yomon emas natijasi. Qani, endi 5-yanvarga dor ikkalasini o'rtasidan bo'lib, alohida yemini berib, ikkosini ham to'ydirib beramiz o'ziga yarashasini. Yana xudo xolasa effektini yana ko'ramiz. Xo'p, yog'ochlarimiz olib kelganmiz, hozir o'rtasidan to'sib qo'yamiz buni. Shu joyda ikkalasi alohida oxiridan o'tiydi endi. Bir oy qani sinab ko'ramiz. Ikkalasi bo'lganda, bir joyda turganda 2,5 kilo, 6,5 kilo, 9 kilo semiribdi ikkalasi bo'lib. Endi alohida qilib boqqanda sinab ko'ramiz yana. O'rtasidan to'sib, bittasini bu tomonga o'tkazib qo'yamiz endi. Xo'p do'stlar, bizdan uzoqlashmanglar, keyingi videolarda ko'rishguncha.